futbol asosiasiyası ki hoş geldiniz. Biz bu açıdan sabahından yazılıyor. Haberimiz var yakında yine FIFA bombardı Uzbekistan'da. 2024 yılında 30 bu yüce Cahan Çimkiyatı'nda bezbol ligi tatil edildi. Uzbekistan tarafındaki birinci, yani şöyle bir derecedeki turnir ve mükemmelde yolduğumuz Uzbekistan futbol asosiyasiyası ciddi tayyorgarlıkla başlayan vardı. Bugün mana shu tayyorgarlikning dastlabki bosqichiga bag'ishlangan matbuot anjumanida yig'ildik va sizga ushbu matbuot anjumanida prezidium a'zolarini tanishtirib o'tsam. FIFA musobaqalar direktori Jaime Garza-Gonsales, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse-prezidenti Ravshan Ermatov, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi futzalni rivojlantirish qo'mitasi raisi Jahongir Usmonov. Tadbirimizni ochib berish uchun so'z Ravshan Sakdiyev bilan ochamiz. Hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari, hurmatli murabbiylar, futbolchilar, futbol jamoatchiligi. Avvalambor hammalarni yana bir bor yurtimizda shukr so'rayotgan Qurbon hayiti munosabati bilan yana bir bor tabriklaymiz. Ommaviy axborot vositalari xodimlarini kasb bayramingiz bilan yana bir marta tabriklaymiz. Albatta, mana bu yurtimizdagi yana bitta bayram desak bo'ladi. Bu futzal jahon chempionatining birinchi marta xalqimizni, futbol muxlislarining orzusi, futzalchilarimizning orzusi bo'lgan jahon chempionatini aynan O'zbekistonga FIFA tomonidan taqdim etilgani ham bu ham bitta katta bayram. Yurtimizda futbol bayrami va albatta uni ham sizlar bilan birgalikda hammamiz eng yuqori saviyada o'tkazishga ishonamiz. Albatta o'zingizlar ko'rib turibsizlar, oxirgi yillarda yurtimizda bir qancha xalqaro musobaqalar ishonib topshirilyapti va ularni O'zbekiston muvaffaqiyatli o'tkazib, xalqaro tashkilotlar, FIFA va Afrikaning ishonchini yanada oshirib, yanada ularni ishonchiga kirib, mana keyingi musobaqalarga yo'l ochib kelyapti. Va bu albatta o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Hammamiz ko'rib turibmiz, hurmatli yurtboshimiz tomonidan bugungi kunda sportga, futbolga, futzalga qaratilayotgan e'tiborlari, g'amxo'rliklari albatta xalqaro tashkilotlar tomonidan ko'rib turishibdi va yurtimizda qanchalik O'zbekiston futzalni, futbolni va sportni rivojlantirishga qaratilgan juda katta ishtiyoqi borligini hamma tashqaridan ko'rib turibdi. Va o'zingizlar ko'rdinglar, yaqinda FIFA prezidenti janob Gianni Infantino yurtimizga tashrif buyurib, yurtimizdagi futbolni rivojlanishi bilan bevosita o'zlari tanishib, infratuzilma, assotsiatsiya, umuman futbolni rivojlantirishga qaratilgan barcha ishlarimizni o'zlari ko'zdan kechirib, hurmatli prezidentimiz bilan birgalikda suhbatda bo'lib va albatta mana shu uchrashuvlardan keyin janob Infantinoning ham O'zbekistonga bo'lgan mehri, O'zbekiston har qanday musobaqalarni bugungi kunda o'tkazishga tayyorligi va bunga ishtiyoqimiz borligi va xalqimizga umuman o'zbek futboliga bu qanchalik kerakligini yana bir marta ishonch hosil qilib va mana kecha kunduz hozir mana ekranda ko'rganingizdek shaxsan FIFA prezidenti buni o'zlari e'lon qilib va buni faxr bilan biz hammamiz qabul qilganimiz ham albatta bu kelajakda biz bunday musobaqalarni qanchalik muhimligini tushunib yetayotganimizdan dalolat beradi. Va o'zingizlar mana so'nggi yillarda 23 yoshlik, 20 yoshlik musobaqalarni, Osiyo, Afrika chempionatlarini ham o'tkazganimiz albatta bularni birinchi marta yurtimizdagi hududlarga olib chiqqanimiz juda katta foyda berayotganini o'zimiz tahlil qilib kuzatyapmiz va mana birinchi marta Qashqadaryoda xalqaro rasmiy xalqaro musobaqani o'tkazilgandagi, Namanganda, Farg'onada bu o'tkazilgandagi viloyatlardagi bo'lgan futbolga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish, infratuzilmani yaxshilash, xalqaro standartlarga moslashtirish, hududlardagi bizni mutaxassislarimizni xalqaro standartlarda ishlashga o'rgatish kabi ko'p foydali va futbolni rivojlantirishga qaratilgan mana shunday bir qancha kriteriyalarni aytsak bo'ladi. Va shuni ham bir alohida aytmoqchimizki, mana bu so'nggi yillardagi futzalga bo'lgan yurtimizdagi e'tibor ham
Ben FIFA'nın itibarı geçmişken FIFA bunu kurup biz milli futzaldagi bo'layotgan chempionatimizni tashkilotchiligi va undagi sog'lom raqobatni qanchalik o'sganligi, yurtimizda futzalga ishtiboslarni ko'payayotganligi ham aynan FIFA'da muhokama bo'lib, shu futzal musobaqasini aynan O'zbekistonga berish va buni tashkil qilish uchun biz ko'rib turibsizlar, e'lon qilingandan keyin ko'p vaqt o'tgani yo'q. Biz işe birdaniga kirishib, mana janob Jaime Gonsales, FIFA musobaqalar departamentining direktori 25 yildan beri FIFA'da faoliyat olib boradilar. Bu yerda janob Castro va Laura xonim bilan birgalikda biz yurtimizdagi infrastrukturani Jahongir Herabrorovich birgalikda barcha infrastrukturani ko'rib bir nechta shaharlarda bo'ldik va bu haqida hozir albatta sizlar bilan suhbatlashamiz va vaqtingizni ko'p olmasdan so'zni Jahongir Herabrorovich keyin javob Jaime ham o'zlarini o'rtoqlashadi. Rahmat. Bu katta tadbir hammamizni tabriklasak bo'ladi shu jahon chempionati bilan. Va futzalni desak, albatta bizning tajribamiz katta. Katta musobaqadan o'tishdan 3 marta Osiyo Kubogi o'tkazgan bo'lsak ham, lekin jahon chempionati bu ancha bundan katta musobaqa. Shunga endi xursand bo'lamiz-ku, hammani tabriklasa bo'ladi, lekin bundan buyog'i o'ylashimiz kerak. Bundan buyog'i tayyorgarlik olib borishimiz kerak. Bu oson masala emas, mana inspektorlarni yurib hali bilan ishlab turibdi. Shu hammani iltimos qilardimki, bizlar bu narsani yaxshi o'tkazish uchun bir birgalashib, bir komanda bo'lishimiz, bitta jamoa bo'lishimiz kerak. Shunda xudo xolisa hamma narsani yaxshi o'tkazamiz, yaxshi taassurot ham qoladi. Shu jahon chempionatidan endi futzalga kelsak, mana ko'rasizlar, futzal juda ham bir oddiy rivojlanyapti, nafaqat dunyoda, bizlar O'zbekistonimizda ham juda ham ko'p musobaqalar bo'lyapti, professional o'rinda ham, boshqa ligada ham juda ham ko'p musobaqalar o'tkazilyapti, har xil tashkilotlar bilan. Shuni o'zi bizlarni katta g'alabamiz, balki shunga ham ahamiyat berilgandir FIFA tarafdan. Baribir nima bo'lsa ham hali ish qilinadigan ishimiz ko'p. Hammamiz, yana bir marta aytaman, hammamiz shu futzal, futbol yaxshi ko'radigan odamlar, hamma futzal o'ynayotgan odamlar, futbolda ishlayotgan, futzalda ishlayotgan jurnalistlar, hammamiz birgalashib bitta jamoa bo'lishimiz kerak. Shu juda ham katta mas'uliyat. Shunga hali oldida ishimiz ko'p. Shunga tayyor bo'lib turish kerak. Shu narsani xudo xohlasa o'tkazsak, bu oxirgisi ham bo'lmaydi FIFA tarafdan. Bu biz uchun bir katta ekzamen. Shunga albatta tayyor bo'lishimiz kerak. Tabriklaymiz hammamizni. Birinchi navbatda, demak, assalomu alaykum barchaga. O'zbekistonda bo'lib turganimdan juda ham xursandman, hamda men, hamda jamoam juda ham xursandmiz O'zbekistonda bizga ko'rsatilgan mehmondorchilikdan. Demak, oxirgi yillarda O'zbekistonda futbol hamda futzalga bo'lgan e'tibor juda ham yuqori darajada bo'lyapti. Buni natijalar bilan ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, 2021 yil Litvada o'tkazilgan futzal bo'yicha jahon chempionatidagi O'zbekiston terma jamoasining ham yaxshi ishtiroki, bundan tashqari yaqinda O'zbekiston futbol bo'yicha U20 terma jamoasining Argentinadagi jahon chempionatiga yo'llanma olishi, Afrika tomonidan o'tkazilayotgan O'zbekistondagi turnirlar, bularning barchasi FIFA prezidenti tomonidan inobatga olingan holda hozirgi kunda O'zbekistonga shunday yaxshi ishonch bor. Demak, bir necha oy oldin FIFA prezidenti janob Gianni Infantino O'zbekistonga tashrifi davomida aynan shu O'zbekistonga futzal bo'yicha jahon chempionatini berish masalasi muhokama qilindi. 3tadan 5tagacha boshqa nomzod davlatlar bor edi. Bularning orasida juda ham yuqori saviyadagi haqiqiy futzal mamlakatlari ham bor desak bo'ladi. Lekin biz O'zbekiston nomzodda to'xtadik, chunki O'zbekiston oxirgi yillarda ko'rsatayotgan muvaffaqiyatli natijalari, musobaqalar o'tkazishdagi muvaffaqiyatini ko'rgan holda futzal yanada globallashtirish uchun ham O'zbekiston variantida to'xtadik. Bundan tashqari shu 23 iyun bo'lib o'tgan oxirgi FIFA kengashining yig'ilishida ushbu qaror rasman e'lon qilindi.
Demek biz judayam O'zbekistonga kelishdan oldin juda ham ko'p narsa kutayotgan edik va kelgandan so'ng shunga amin bo'ldikki, bizni barcha kutayotgan narsalarimiz shu ijobiy tomondan namoyon bo'ldi. Biz juda ham xursand bo'ldik. Har bir shaharga qilgan tashrifimiz davomida u yerda bo'lgan bizga bo'lgan e'tibor, futzalga bo'lgan qiziqish bizni xuddi o'z uyimizda bo'layotgandek his qilishga majbur etdi. Demak, bilamiz, Jahon chempionati 2024 yil 14 sentyabrdan 6 oktyabrga qadar o'tkaziladi. Bir tomondan hani juda ham ko'p vaqtda bo'lmaydi. Shundan tashqari ushbu marosimga, ushbu matbuot anjumaniga tashrif buyurgan futzolchilarga ham rahmat aytmoqchiman. Chap tomonda o'tirgan, albatta sizlarga ham yaxshilab tayyorgarlik ko'rib, ushbu jahon chempionatida qo'lingizdan kelgan eng yaxshi narsani ko'rsatishingizga umidvorman. Demak, ushbu tashrif davomida biz do'stlarimiz janob Ravshan aka Ermatov hamda janob Jahongir aka Usmonov bilan birgalikda, umuman UFA jamoasi bilan birgalikda juda ham ko'plab zallarni yoki infrastruktura obyektlarini tomosha qildik. Aynan biz 5 ta shaharga tashrif buyurdik. Toshkent, Andijon, Farg'ona, Samarqand, Buxoro shaharlariga. Bu yerdagi barcha mehmonxonalar, mashg'ulot zallari, musobaqalar o'tkaziladigan zallarni ko'zdan kechirdik va endilikda biz bilan yaqin ishlagan holda ushbu barcha obyektlarni tahlil qilamiz va ularning orasidan munosiblarini tanlab olamiz. Demak, bu O'zbekiston uchun shunday imkoniyatki, nafaqat o'zining futzalini ko'rsatish uchun boshqa dunyoga, balki yangi O'zbekistonni butun dunyoga namoyon qilish uchun juda ham yaxshi imkoniyat. Chunki Jahon chempionati 140 dan ortiq mamlakatga translyatsiya qilinadi. Buni 100 milliondan ortiq tomoshabinlar tomosha qiladi. Shu sababdan ham umuman O'zbekiston futzali uchun juda ham yaxshi imkoniyat deb hisoblayman. Demak, biz oldimizda yana 14-15 oy vaqt bor. Jahon chempionatigacha bungacha juda ham ko'plab ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Ushbu jahon chempionati dunyo darajasida juda ham yuqori darajada o'tkazish uchun men ishonamanki, juda ham ko'plab muxlislar tashrif buyuradi, boshqa dunyoning boshqa mamlakatlaridan ushbu jahon chempionatida ishtirok etish, uni tomosha qilish uchun biz o'ylaymizki, mahalliy tashkiliy komitet tashkil etiladi UFA tomonidan hamda biz birgalikda umuman barcha loyihalarni rejalashtirish bo'yicha mehmonxonalar bilan shartnomalar tuzish bo'yicha va barcha boshqa masalalar bo'yicha hamkorlikni davom ettiramiz va siz bilan kelajakda ham yana ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Endi savollar bo'ladigan bo'lsa, barchasiga javob berish uchun tayyorman. Sizni Jahon chempionatida o'yinlar o'tkazilgan zal bilan chiqarib qolishni orzu qilaman. Ya'ni sizlar jamoalar mashg'ulot o'tkazish uchun mashg'ulot zallari asosiy maydonlarimiz endi agar hozir jamoalardan gaplashayotganimizda biz asosiy maydonlar yodda tursin yoki trenirovka uchun maydonlarimiz yodda tursin asosiy maydonlarga ham e'tiborli juda bir qanaqadir xalqaro standartda qaraganimizda yillar mobaynida chunki sentyabrga bo'lganda o'zlarimiz sarg'ayib ketardi qandaydir o'yinni ko'rsatib beradigan bo'lsak bir chiroyli bir kartina bo'lmasdi, chiroyli bo'lmasdi. Shunga biz har bitta viloyatlardagi stadionlarni ko'ryapsiz hozir professional o'tni ekish bilan hozir shug'ullanyapmiz. Mana jarni ko'rdinglar, bunyodkorni ko'rdinglar. Bunyodkorimizning maydonini 5 marta almashtirdik. Endi bog'ishga mana bu yil oxirgi musobaqalarda juda ham yaxshi holatga keldi. Bu ishlar hududlarda ham davom etyapti. Farg'onada, Qarshida, Namanganda va boshqa viloyatlarda, Andijonda maydonlar juda yaxshi holatga keltirildi. Jizzaxda va boshqa viloyatlarda ham bu Buxoroda bu ishlar davom etadi. Shu tajribadan kelib chiqib, futzalda ham xuddi shunday tahlil qilib chiqdik. O'rinlar, respublikamizdagi qayerda biz shu mashg'ulot maydonlarini qilsak bo'ladi va 20 ga yaqin mashg'ulot maydonlarini birgalikda ko'zdan kechirdik. Tayyorlari ham bor, lekin qilishimiz kerak bo'lgan boshqatdan o'sha FIFA standartiga, jahon chempionati standartiga moslashtirish kerak bo'lgan zallarimiz ham juda ko'p. Hozir bir yagona bir aniqiga kelamiz, to'xtamga kelamiz FIFA bilan birgalikda va buni o'sha FIFA musobaqalarida ishlagan kompaniyalar bilan birgalikda FIFA bilan janob Hamid bilan barcha trenirovka qilinadigan maydonlarni, o'sha zallarni bir xil standartda qilamiz. Bir xil standartda bo'ladi. Bizda agar mana Toshkentda Xumo
infratuzilma qurilyapti. Buxoroda, Andijonda yangi zamonaviy agar ko'rgan bo'lsanglar, mana ommaviy axborot vositalaridan ko'rsatildi, yoritildi. Juda yaxshi infratuzilma barpo etilyapti. Bu stadion, lekin to'g'ri aytasiz, trenirovchilar ham har bir joyda bor joyimiz, lekin shu bir yil ichida ishlar va keyinchalik bu albatta o'zimizni futzal chempionatlariga ham zamonaviy xalqaro standartdagi maydonlarda biz bemalol o'zimiz chempionatlarni tashkil qilsak, bu ham bitta katta infratuzilma nuqtai nazaridan rivojlanishga olib keladi. Bu ishni biz tahlildan chiqdik, birgalikda qilamiz. Qiladigan ishlarimiz ko'p, lekin qilamiz. Руслан Рамазанов, Ютюбскоп. Вы уже сказали про тренировочные площадки. Планируют ли они заново возведение новых спортивных сооружений? И насколько вы можете пройтись подготовку к проведению к этому турниру? Ну, мы только проехались по спортивным объектам, и у нас есть вся информация, где что мы должны исправлять, где по-новому что-то надо делать. Вот вчера мы отдельный разговор в Бухаре был у нас о создании медиатрибун, чтобы создать журналистов во время чемпионата мира. И где будут располагаться камеры для трансляции, для качественной трансляции всех матчей, потому что, что было сказано, более 140 стран будут смотреть чемпионат мира, и тут должна быть очень красивая картина. Поэтому было обговорено, что будут создаваться новые платформы для видеокамер, она televizyona qaldımlarla götürüşdü və yaxşı oldu ki, kameraların yerləşdirilməsi ilə danı qulların doğru yerləşdirilməsi ilə bu video platformalarının sam sifətli göstərilməsi alaqlı yerlər ajratılmış kimi. Əfsus ki biz illər boyu bunu qurğanmış, lakin bunu inovat qoymamış. Hazırda qurulan yerlərdə bunu inovat qoyub, hamısını gələcək üçün toğlab keçməsi kerak başdan. Şunda bu yana bir neçə xidmət qilish mümkün. И насчет подсчетов мы это будем считать теперь. Можем я объявить, когда будет точный цифр. If you want to add something. Demak, ushbu zamonaviy turnirlar musobaqalarini o'tkazish bu bizga emas, ya'ni FIFA administratsiyasiga emas, balki FIFA kengashiga bog'liq. Bular bu narsani ular amalga oshiradi. Hozirgi kunda aytish mumkin bo'lgan narsa, ayollar o'rtasidagi futzal bo'yicha jahon chempionatini yo'lga qo'ymoqchimiz. Bu hozircha formati, yili haqida aniq ma'lumotga ega emasmiz. Bu hozir muhokama qilinyapti, lekin 2025-yildan bu narsa e'lon qilinadi. Bundan tashqari shu o'smirlar yoshlar o'rtasidagi olimpiada o'yinlarida ham biz futzalni qo'shishga muvaffaq bo'ldik. 18 yoshgacha bo'lgan futzalchilar qatnashishi mumkin. Bundan tashqari shu xalqaro olimpiya kengashiga biz kattalar o'rtasidagi olimpiada o'yinlariga ham futzalni qo'shish taklifi bilan chiqqanmiz, lekin hozircha bu narsa amalga oshgani yo'q, lekin buni ustida ham yana ishlashda davom etamiz. Savolim janob Gansarovga. Umumiyatda so'nggi 2-3 yilda O'zbekiston futbol musobaqalarini o'tkazish bo'yicha anchagina tajriba orttirdi. Mana endilikda FIFA tomonidan ham o'zbek ishonchi bildirildi. Futzal bo'yicha jahon chempionati bo'lib o'tadi. Umuman olganda mana shu 2-3 yil davomida nafaqat jurnalistlarda, balki muxlislarda ham turli xil yosh toifalar ham O'zbekiston ham qaysidir jahon chempionatini qabul qilar yoki qabul qilarmikan degan savollar paydo bo'lishni boshladi. Baribir o'sha Osiyo chempionatlarini yaxshi darajada o'tkazganimizdan keyin shaxsan o'zim o'sha Argentinadagi jahon chempionatida bo'lganimdan so'ng bitta narsaga amin bo'ldimki, O'zbekiston o'sha 20 yosh bo'ladi, 17 yosh bo'ladimi, bemalol mani shaxsiy fikrim jahon chempionatini qabul qilishga qurb yetadi. Mana shunaqa narsalar ko'rdik maydonlar, bizda ham yaqin maydonlar bor. Shu masalada FIFAni fikrini bilmoqchiman, aynan qaysidir yosh toifasini O'zbekistonga ishon topshirish bo'yicha har doim bu savol bizda ochiq bo'ladi, ko'pchilik javob uchun.
Demek bu narsa ham FIFA kengashiga bog'liq, ya'ni o'sha U17 bo'ladimi, U20 bo'ladimi jahon chempionatini O'zbekistonga berish. Men fikringizga qo'shilaman. O'zbekiston barcha imkoniyatlarga ega ushbu narsani O'zbekistonda qabul qilish uchun U17 yoki U20 jahon chempionatini. Menimcha UEFA'ning keyingi maqsadlaridan biri ham shu. U17 yoki U20 jahon chempionatini O'zbekistonda qabul qilish. Shu do'stimiz Ravshan aka Ermatov aytib o'tgandek, muammolar nafaqat shu mashg'ulot zallar bilan bo'lishi mumkin, balki butun infrastrukturani hali ham yaxshilash kerak, mehmonxonalar sonini oshirish kerak. Shu Toshkentdan chiqishlar bilan masalan boshqa viloyatlarga farq darrov seziladi, ya'ni sharoitlar, infrastruktura u darajada bir xil emas. Yana bir narsa aytishimiz kerak, bu masala FIFA musobaqasini O'zbekistonda tashkil qilish bizga doim orzu bo'lib kelganda. Buni ham aytishimiz kerak. Va bu avvalambor ushbuni boshida aytdik, birinchi musobaqani biz qabul qilishga hozirlik ko'ryapmiz. Shuni birgalikda mana jahon bo'yicha borish bo'yicha birgalikda hammamiz bir tan bir jon bo'lib ahillik bilan shuni tashkil qilib, kerak infratuzilmani joylarda o'z vaqtida sifatli qilib bajarish asosiy maqsadimiz. Va ishonch degan bir muhim so'z bor, ishonchni mustahkamlash. O'sha ishonchni mustahkamlab keyingi FIFA musobaqalariga eshikni ochish. Bu ham bizni asosiy maqsadlarimizdan biri. Chunki men o'zman ko'p xalqaro musobaqalarda, FIFA musobaqalarida ishtirok etib, o'sha yerda tajriba orttirib, o'sgan inson sifatida shularni bilamizki, har bitta FIFA musobaqasi yurtimizdagi futbolni rivojlantirishga juda katta hissa qo'shadi. Har tomonlama. Biz shu yo'ldan qanchalik qiyin bo'lmasin, shu yo'ldan oldinga qaytmaymiz. Maqsadimiz ham hozirgi masala sekunda. Maqsadimiz ham keyingi o'sha futbol bo'yicha musobaqalarga eshikni ochish. Marhamat, agar yana savollar bo'lsa. Signor Pepe, I have two questions. You mentioned about five cities of Uzbekistan you've been analyzing, and I would like to ask the first one, how many cities at least be approved? This is my first question. And the second question would be, you have mentioned about the infrastructure, and you have seen that surface is for rubber mostly, but not the wooden. What is the requirement of FIFA for this championship? Would it be like a wooden surface, or it will stay as it is? Thank you very much. The playing hall. Okay. Demak, savol, ikkita savol berildi. Birinchi navbatda, nechta shahar FIFA tomonidan tasdiqlanadi ushbu jahon chempionatini o'tkazish uchun? Bu savolga to'xtaladigan bo'lsak, demak, ikkitadan oltita zalgacha FIFA tasdiqlaydi. Bu o'sha infrastruktura, mehmonxona barchasini inobatga olgan holda, ya'ni nimaga ikkitadan oltigacha, masalan o'sha pokritiyani yoki qoplama deymizmi, shuni sifatini yaxshi saqlab turish uchun ko'proq zallar tasdiqlanishi mumkin. Keyin o'sha ikkinchi savol pokritiya bo'yicha, ya'ni qoplama bo'yicha berildi, rezinadan bizdagi qoplamalar shuni qaynadir yog'ochdan bo'lishi kerak, masalan FIFA'ning talabi bo'yicha. Bu albatta to'g'ri savol, yog'ochdan bo'lishi kerak. Asosan o'yinlar o'tkaziladigan zallar yog'ochdan bo'lishi kerak. Lekin mashg'ulot zallari uchun bu darajada yuqori talab yo'q, ya'ni rezinadan bo'lsa ham muammo yo'q. Shu o'ylaymanki, buni barchasini jahon chempionatigacha amalga oshirsa bo'ladi. Bugungi kunda hozircha mana 5-iyulda FIFA bo'yicha Ispaniyadan murabbiy kelgandi. Bu murabbiyimizdan ishlagan 2016-yilda ishlagan. Keyin 2021-yilda jahon chempionatida bo'lgan chempionatda ishlagan komandamiz bilan 5-iyulda kelyapti shu odam bilan qanday gaplashishimiz kerak. Lekin albatta bu ishni qaysana ishlashiga gaplashishimiz kerak. Bu misol uchun bir yilga keladimi yoki kelib ketmadim mashqlar ko'rganimizga. Lekin bu hozir 100% bu komanda bilan ishlaydigan bo'ladi. Boshqa murabbiylar kelsak, faqat murabbiylar emas gap. Jamoaga yana bitta jamoa kerak.
Demek hazırdan nimadir deyish avvalotdan bo'lmaydi. Qaysidir zalni nomlash, lekin aytish mumkinki, hozirdan aytish mumkinki, masalan, Humo zali albatta sharoit bo'yicha oldinda, lekin hali uni ham futzal uchun moslashtirish talab etiladi. Hali ham qiladigan ishlarimiz ko'p, hali ham masalan, ko'plab zallarimizni ancha yaxshilash talab etiladi. Keyingi 2 oy davomida biz aynan UFA bilan ishlagan holda bu narsaga aniqlik kiritamiz. Bilamiz 24'ta dünyanın en yaxshi terma jamoasi tashkil qilinadi. Jahon chempionati uchun boy aytilganidek 140'ta 150'ta davlatdan tomosha qilishadi. Bu mamlakat imiji uchun ham juda ham muhim. Albatta biz translyatsiya payti faqatgina shu zallarni ko'ramiz, lekin transport masalasi, bu yerda logistika, mehmonxonalar masalasi bular ham juda ham muhim hisoblanadi. Ushbu jahon chempionatini ham yuqori darajada o'tkazmoqchimiz, xuddi o'sha Kolumbiya, Litva yoki Braziliyada tashkillashtirilgan jahon chempionatlari singari. Bitta bitta to'ldirib ketsam agar tanlamadim. Biz 23 yoshli 23 yoshli musobaqalarni o'tkazish oldidan Afrikaning sivilizatsiyasi kelganda bizni tayyor maydonlar deyamiz. Lekin ishlar yo'q yo'q deb o'tirsak hech qachon bo'lgan. Bo'lganda bu oson bo'lganda allaqachon bo'lgan bo'lardi. Shuning uchun ko'rsatma qo'rqotib borib ko'rganingizda qo'rqishingiz mumkin, tayyor bo'lmasligi mumkin, hozir tayyor emas agar lekin ishlasak birgalikda harakat qilsak va bugungi kunda shaxsan hurmat qilib uzoq qanchalik bo'lib ketib borganimizni shu paytda bizni birgalikda sizlar bilan qilmasak buni o'rgatar bo'ladi. Shuning uchun birgalikda qanday qilib xalqaro fikr standarti qilamiz va bu borada albatta bizda ishonch bor. FIFA albatta bugungi kunda borib bo'lgandan keyin biz hozir kunda tayyorlamasligimizni hammamiz ham tushuntiramiz. Lekin FIFA'dagi ishonch bor, biz O'zbekiston shu FIFA talablaridagi barcha qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni infratuzilma va mehmonxonalar nuqtai nazaridan hammasini o'z vaqtida tayyorlikda amalga oshiramiz. Bu ko'ramiz, juda ham ko'p multifunksional zallar qurilyapti O'zbekistonda. Faqat shuni qurayotgan insonlarga bitta maslahatim. Biz ko'rgan ba'zi zallarda uni o'lchami 22x44, ya'ni bu futzalchilar uchun ba'zi noqulayliklar tug'diradi, ya'ni ular devorga urilib ketishi mumkin. Shu sababdan qurayotganda iltimos shu masalan 30x60 qilibmi, shu kattaroq qilib qursa hech qanday muammolar bo'lmaydi. Jahon chempionatlaridan shu ta'sirlasi uchun katta bir daromad oladi. Shuning uchun shu O'zbekistonni infratuzilmasini shu futzal sohasini oshirib, hozir iqtisodiy ko'mak ajratadimi shu bir yilda? Aytdiki,
pensé que no sabemos por transmisión FIFA gana mucho. Vamos a dar una plata para el Pakistán también, para que mejore su infraestructura. Well, the details will be discussed with the federation. Albatta investitsiya kiritiladi, ko'plab xarajatlarni qoplash bo'yicha UEFA'ga yordam beriladi va buni tafsilotlari UEFA bilan muhokama qilinadi. Azizlar qo'shan, endi mana bu to'g'risida aytsam, menga me'morlik bo'yicha savolingiz yoqadi. Mana bu izboyning yoqadi, shunaqangi gapimiz uchun FIFA shunaqangi narsa beryapti, jahon chempionati, jahon chempionati emas, jahon chempionati sport yanda. Yana o'zingiz keltiring, qancha narsa o'rladi, qancha narsa FIFA o'zimdan olib keladi. Bu hamma narsa, O'zbekiston bo'ladi, hamma narsa hali bu legasi deydi, ishchasiga, nasledniy ishchasiga, merosli o'zbekchasiga, har doim shu FIFA bir narsani o'tkazish uchun uchta so'z ishlatiladi, har bir tilida. Buni o'zi katta narsa. Endi biz hozir FIFA'dan pul so'rasak, yana bir narsa so'rasak, bu ham bo'ladi. Kuzatchidan savol bor. Faqat rahmat aytmoqchi edim-ku, savol beraman. Dilshod, shu men savolga javob beraman. Shu narsaga san gaplashtirgan bo'lsang, men kelmayman. Shu janob nazarda shu narsaga javob ko'rdim. O'tir, javob berdilar. Ha, bu mana shu radio arenada bo'lsa, bu muammolarning zo'rida. Lekin hozir o'zlari aytdi va ikkinchi marta shu odamlar qiynamayapman deya bu misol uchun hali bu hal bo'lmagan qaysi shaharlarda, qaysi arenada bo'lib o'tadi. Bu hal misol uchun ha, bitta arena boshqa arenadan yaxshi. Faqat arenadagi manzilga, Rossiyada ham, Mehmon qolgan, yo'llarga ham, trenerlar ishni boshlaganlar ham tayyor bo'lishi kerak. Shunga bu hali hech narsa hal bo'lmagan, qayta o'tishi. Bu manimcha bir 2-3 oy kerak. Shunga hali bu narsaga javob yo'q. Man nimaga javob beryapman bularga? Chunki bular uchun javob berdilar-da shu so'rov. Hali hech narsa bo'lmagan. Endi Toshkentda bo'ladi. Men aytishim mumkinki, birinchi navbatda siz kam o'yinchilardan biri, mana Litvadagi jahon chempionatida esimda bo'lgan kamdan kam o'yinchilardan birisiz. Endi demak, biz Samarqand, Buxoro shaharlari va boshqa shaharlarni tomosha qildik. Bu bizga juda ham yaxshi taassurot qoldirdi, lekin biz faqatgina ushbu tashrifimiz davomida mehmonxonadan mashg'ulot maydoniga, mashg'ulot maydonidan shu o'yinlar o'tkaziladigan maydon, shu sohadan butunlay zavq ololmadik, shaharni barcha chiroyli joylarini ko'ra olmadik. O'ylaymanki, keyingi tashrifimiz davomida barcha shaharlarni eng yaxshi joylarini ham tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz va shu janob Jahongir Usmonov aytganlaridek, hozirgi kunda nimadir deyish qiyin, keyingi 2-3 oy davomida javob berishimiz mumkin ushbu savolga. Juda ham muhim musobaqani hozirdan biz tashkil qilish kattaligini ko'ryapmiz. Albatta, oxirgi yillarda o'tkazilayotgan yirik xalqaro musobaqalar hammasi yurtimizda futbolni rivojlantirish, yurtimiz rag'bati, yurtimizdagi turizm salohiyatini yanada oshirish va albatta futbol faqat Toshkentda emas, hududlarga olib chiqishi siyosatimizni ko'ryapsizlar va buni ham aksini aynan shu kelayotgan musobaqalarda ko'rasizlar, chunki biz futbolni butun O'zbekistonda bir xil rivojlantirishni maqsad qilganmiz va xohlasa shu maqsadimiz yo'nalishda davom etamiz. Yaqin oylar ichida biz o'sha aniq reja bo'yicha ishlarni davom ettiramiz va davom agar bir press tur qilsak
şu viloyatlarda yer yuzasini aniqlik kiritilgandan keyin qaysi shaharlarda qaysi o'sha stadionlarni o'sha jahon chempionatiga tanlab olganimizdan keyin o'sha yerdagi hozirgi holati, keyin bir 6-7 oydan keyingi holati va o'sha jahon chempionatiga yaqinlashgandagi holati bo'yicha bitta press tur qilsak o'sha o'zbekiston shaharlarimizda bo'lsa yaxshi bo'ladi jahon chempionatini. Qanday ishlari ketayotganini jamoatchilikni baholar qilib borish yaxshi ish bo'ladi. Muxbirlar tomonidan shu qo'llab-quvvatlansin, birgalikda shu rasmlarni tashkil qilamiz. Yana bir marta katta rahmat hammaga. Endi voyetdiku ko'z qo'lqoq bo'lyapti. Birgalikda ishlasak albatta shu kelajak uchun qilayotgan hozirgi ishlarimiz kelajakdagi katta katta bundan ko'proq musobaqalarni o'tkazishga albatta asosimiz bo'ladi va kelajak uchun boyaqamiz aytgandek 17-20 yoshida o'tkazish uchun ishonchni yana mustahkamlab eshikni ochishga xizmat qiladi. Hammaga rahmat.